Patını görgen, kötergen piyazı köter elbise. Patını değil de mi köter alıp çıktınız aşağı, ben sevap gidiyken de. Haa, hadi oğlanı ortadan köter bile. Ha? Patın da o. Piyazı yine uğurlukla yaptı. Assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan Oxun vlog kanalini barcha shaddi muxlislarga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Azizlar, bugun mana xudo xolasa biz Bo'z tumanidagi bir chiroyli do'konga keldik. Bu yerga qahramonlarimiz. Xudo xolasa ham biz bir bo'ldik, xudo xolasa dalachaga yo'lga qo'yilyapti. Yo'l oldidan shu dalachadagi aka-ukalarga Bozor kılıyalımız. Gerçek olurum. Yani mükemmel. Bozor kılıyalımız. Şu dostumuz bizi aşağı diye oldu açımıza gel. Kertişken düşündüğüm gördüm. Bu kopyoz bir gün gördüm. Gel son gel. Bu kopyoz. Şu magazinçe mükemmel yanaklarına bu ok basar. Kopyoz. Bu ok koyular. Bu da aldın mı? Yok. Mazlaq xudo xolasa mana. Mana shu do'konga keldik. Do'kon ustamizga ham rahmat. Bu yerda boya aytdilar ustozimiz 3000 so'mdan kartoshkani qilib berib, bir qop piyozni ehson qilib berdilar. Albatta bugunga qilingan ehsonlarda mana shu do'kon chekamiz. 4-5 ga kartoshka olganda ko'ra bir qop kartoshka qo'ya qoldik piyoz yana. Qo'ya qoldik. Mana piyoz kartoshka demaymiz. Bo'lsa mana shu bilan ustalarda ham ishlatamiz. Qolaversa azizlar, hozir biz mana do'konma do'kon qadar yuribmiz, mana shu akfalarni surishtiryapmiz. Xudo xolasa arzonroq qildirib, mana shu yer ham narxini bilaylikchi, nech pulligi. Endi qayerda arzon bo'lsa shuni qildirishimiz kerak. Uchun albatta bo'zni ham surishtiryapmiz, yozyomonni ham surishtiryapmiz. Albatta bizni akfachilar eshitib turgan bo'lsa, akfa rom, eshik rom yasaydigan akalarimiz bizni ko'rib turgan bo'lsalar, точный bizga narxini kommentariyada chiqarib bersalaringiz ham yaxshi bo'lardi. Kimdir 6 million deyapti, kimdir 5 million 700 ming deyapti, yana kimdir 5.5 million deyapti. Endi xudo xolasa arzonroq joyini qidiryapmiz. Imkon qadar mana shu oilaga ozgina bo'lsa ham yengillik bo'lsin. Azizlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Videomizning davomini albatta dala chetidagi uyda davom ettiramiz. Mana xudo xolasa azizlar, biz ham dala chetidagi uyga yetib keldik. Bu yerda avvalo kechaman, uzr so'rayman barcha muxlislarimizdan. Ozgina shaxsiy ishlarim chiqib qolgani uchun men ustozdan javob so'ragandim. Javob bergandilar, kecha kela olmadim. Shuning uchun bugun mana xudo xolasa ishlarimni bitkizib yetib keldim. Azizlar, bugungi yangiliklar mana kecha mana shu ko'chaning boshigacha shag'al to'kilibdi. Qolaversa o'zi musofirda bo'lsa-da mana shu xonadonni o'ylab yozyomonlik bir ajoyib qadrdon akamiz, qadrdonimiz Nazirjon akamiz bu yerda bir mashina mana shag'al to'ktirib beribdilar. Alloh rozi bo'lsin akamizdan ham. Yana bir yangilik, 25 kilometr yo'l bosib mana bir muxlisimiz velosipedda dala chetidagi uyga kelibdi. Ya'ni Yozyomondan mana shu Bo'z tumaniga velosipedda kelibdi. Bu akamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Qolaversa yana bir ajoyib muxlisimiz, akamiz ismlari yodimda yo'q, kelib mana bir qancha narsa olib kelibdilar. Qolaversa Xolidaxonga ham bir chiroyli xanchalar olib kelibdilar. Bu muxlisimizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Endi azizlar, ichkariga kiramizda bugungi qilingan ishlar bilan qisqacha sizlarni tanishtirib boramiz. Mana qadrli muxlislar, bu yerda mana sement tayyorlab qo'yishibdi. Ya'ni stiyachkaga sement bilan shag'alni aralashtirib qo'yibdi. Bu yerda mana chiroyli qilib stiyachkalarimiz tayyor bo'lib ketyapti. Eng qizig'i mana temirimizni o'rnatib qo'yishibdi chiroyli qilib. Buni chiroyli o'rnatdi. Bu yerda lesnitsalarimiz quribdi. Sekin zinadan chiqib boramiz. Skatrukalarimiz bitgan. Bu yerda mana ustalarimiz obet qilishyapti. Qorvelor yoqilmishdi ha. Sizlar skatrukalar bitibdi. Zaterkalarni ham bitkizishibdi. Bu yerda esa
o'tamiz. Mana katta xonamizni boshlashibdi. Endi adib qovonisi ustalarimiz xonasi abiddan keyin boshlashib bitkazishadi. Yana bir yangilik azizlar, mardona ayol kelib chiroyli qilib mana ustalarga osh qilib beribdi. Qolaversa somsaga hamran qilib qo'yibdilar. Va'daga muvofiq bugun mardona ayol mana shu yangi tandirda chiroyli qilib somsa ham yopib beradi. Mana akamiz olib kelgan hanchalik Xolidaxonga. Alloh rozi bo'lsin akamizdan. Mana shu qizaloqni o'ylab bir chiroyli hanchalik olib kelyapti. Sog' bo'lsin. Azizlar bo'lmasa bizni kuzatinglar. Albatta videomiz davomida bugungi qilinayotgan ishlar bilan tanishtirib boramiz. Yana bir yangilik. Mana shifrlarda ham qoqishni boshlashdi. O'ylayman chiroyli chiqyapti. Duo qilib turasizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar azizlar. Videomiz davomida albatta bugungi bo'layotgan ishlar bilan sizlarni tanishtirib boramiz. Shifrlar ham chiroyli bo'lib qoqilib kelyapti. Bu yoq konvert, bu yoq yana ketadi. U tomon ham konvert bo'ladi. Qolaversa bu yerda rosa qiziqqan insonlarga mana tanlovlargacha qo'yildi. O'sha Euro stil deyishar ekan, shunaqa ekan Euro deyishar ekan, shu Euro degandan qo'yildi. Ustalarimizga rahmat, mana shipirlarni tosh olib kelib tayyorlashyapti. Darajada issiqda mana ustalarimiz baraka topsin. Mana shu uyni tez bitirish uchun mana shunaqanga ishlashyapti. Alloh rozi bo'lsin bu akalarimizdan. Albatta hazil huzul qilib quchoqchaqlik bilan yuqori kayfiyatda mana shu uyni bitkizishga harakat qilyapmiz azizlar. Mana konvert holati bu tomoni ham, bu tomoni. Azaka xormi. Boy abit qilayotgan ekansizlar. Gaplasha olmadim ham tinchsiz aka. Kamchiliklar yo'qmi aka? Ishlar yaxshi ketyapti ekan-ku. Oma menga ishingizga tan berdim aka, zo'r chiqib qo'yibdi. Chiroyli, unnat. Lesnitsani ham yorvoribsiz aka. Ko'z tegmasin, zo'r, zo'r. Mana panjarani bergan akamiz ham baraka topsinlar mana. Juda chiroyli bo'lib. Uning adami. Otinni ko'rgan, ko'targan piyozni ko'tara olmaysiz. Otingizni indimi ko'tarib olib chiqdingiz o'sha, bansi yo'q deganda. Ha, ayollarni otidan ko'tardilar. Ha? Otinda. Piyozni o'g'irlik qilyapti. Mana xudo xolasi greyder ham keldi. Chiroyli qilib mana mahallani yo'lini, ya'ni mana shu otada ekanmizni uylarga kirib kelish yo'lini chiroyli qilib tekizlab kelyapti. Chunki bu yerda hasharga mahalla deygilar chaqiraylik desak erkaklarning ko'pi albatta safarda musofirchilikda yurishdi-ku, ayollar. Mana shu ayollarni qiynab qo'ydik deb
Daha olası bana Greyder çakırtırdık. Sıralı yakalık yayıp geliyor. Bu işler izin bu. Böyle bolup traktörümüz yolda apçık gidiyordu. Elbette 450 metr bana şu yola gidip tek kez yol gidiyordu. Avval biz kelganimizde bir güdeyim açınarlı halat dedi. Kudaya şükür, kuda halası bana şu mahalle üçün çıralı yol bulup kaldı. Ya hormatsızlar, merdana ayol. Yoru var yapsız ekanı. Adeşmesen son sene qiymasi tayinlanib o'pti. Mana azizlar, va'daga muvofiq mardona ayol kelib, mana shaxsan qo'llari bilan xamirlarni qorib, mana qiymalarini tayyorlab, bugun xudo xolasa ustalarga, qolaversa shu yerda xizmat qilayotgan hamma-hammaga chiroyli qilib varaqa shkilya. Varaqa somsalar qilib berar ekan. Endi mardona ayol sizga bitta ikkita savol bilan murojaat qilaman. Xo'p. Hayotdagi orzuyingiz nima? Hayotdagi orzuyim shu farzandim kelajagini, ya'ni hech kimga muhtoj bo'lmasligini, bitta uy olishligini, nima deydi, elga, yurtga xizmat qilishni, yaxshilik, hamisha yaxshi ehsonlar qilishga harakat qilishga intilishni yaxshi ko'raman. Orzuyim to'g'risi farzandimning sog'ligini, kelajagini, baxtini ko'rish. Farzandim uchun mening sog'omon bo'lib bitti uyda alış doğrusu. İlan arzularız gitti. Uyuyun doğrusu bana hiç kim ait modun tırmırdı ki siz gayet yapın. Okuş geldi yani pidiniz ki sırttan okuş şekeri yapın. İlan yani keçten göre eşten göre keç yaşlıydı. İlan dua kılıp kulla kuvvetle durasılar. Az yurt doğrusular merdana yalan ilan niyetler gitti. Pedagogik institüge okuşge kirip 3 yıldan ki dosyalarge 17 oktyabr mavzu vatan degan so'zlarda yozilgan. Chilar. Lekin bola bilmasa kerak, kecha Ozoda opani ko'rdik-da. Umuman biz borgan Ozoda opa emas-da. Mana bu kecha safar ko'rsam o'zgarib ketdi. Umuman o'zgarib ketgan. Yuzdagi nurni ko'rsangiz, qandaydir bir tushkunlik kayfiyatdan chiqqan. Hani degan chuqurlikdan chiqib bo'lganda, opa. Hani oldingi yig'lash yo'q, mayuslik yo'q, ishonch bor. Eng avvalo yashashga ishonch. Yashashga ishonch bor. Aytyapti-yu, o'sha mana shu yerda kechasi soat 1, 12, ya'ni farq yo'q edi-ki, turib nafl namoz o'qirdi ekan. Opa, o'tirgan holatida. Shu yerda o'tirgan holatda tahorat qilib nafl namozlar o'qirdi ekan. Bir kun tushimda deydi, masalan ayol kishi ayol kishiga anaqasini aytadi, bir kun tushimda deydi. Qandaydir deydi, yorug' yulduz deydi. Shunda uyimizdan uchib ketdi deydi. Uchib deydi, yana tushdi deydi. O'sha yulduz deydi, nimaga unaqa yulduz ko'rdimikin deb o'ylasam, deydi, bu deydi, menga deydi Alloh tomonidan berilgan mukofot ekan. Shu Anvar akalarning menga berilgan naqalar ekan, mana Anvar akalarni jo'natibdi, ya'ni Alloh yuboribdi bularni. Deb to'g'risi shunga shukrona aytyapti. Ilohim, Alloh shifo bersin dardiga. Qolaversa shu qatori hamma bemorlarimizni dardlariga shifo bersin. Bugun bir mazza qilib somsa yirkanmizda, xudo xolasa. Sog'ming.
Ali yapsın mı? Ha. Yapsın, yapsın. Albastıran koşu yapsan mı ya? Azizlar, xudo xolasa katta xonamizga ham katirganlari yo'q-a, katirgani boshlashdi. Xonaga katirmasin. Chotki yoz bo'lishi mumkin emas. Tekkis mana azizlar. Ya selamun aleyküm. Bunu bırak. Bu nasılar? Bizim nasılar? Çarçamazlar. Bana geçen günü internete girip Dala Çetli Oylan'ı gördüm. Burası kim çarptırıyor musun? Mentalara okup aldım. Rahmet Müşalik. Çetli kaldırmasılar. Ustalar diyen. Çıralı sözler attılar. Şanımızda. Rahmet. Tümü sofra düğüken insanlar. Yarın yüz bilen. Bola çakasını aldı. Esselaman ki varışan tülemiz. Hammalarga rahmat. Qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Tez kunlarda, sanoqli kunlarda mashinalarni xudo xohlasa otalayotganga topshiramiz, baholab, chiroyli qilib. Mana keyin ham zamona baholasa kelib, ularga kelib xursand bo'lib. Qo'llab quvvatlaysizlar. Obunachilar. Sizlar bilan. Rahmat Nurun aka, sizga ham to'ylar qiling, to'yingizda kelib xizmat qiling. Rahmat aka. Sağ olun. Sizler ham sağ olun. Elbette hizmetin kıymetini yürüyorlar. Rahmet. Bana yurt dostlar. Sıraştık ekemizden gelip çıralı kılıp bana. Rüşut ekemizi. Çalak o genci oylarını bana. Teyli yaptılar. Bereket olsunlar. Azizlar, bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Yana bir bor bizni erinmasdan kuzatib kelayotganlaringiz uchun barcha aziz yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz qolaversa bizni ashaddiy obunachilarimizga yana bir bor rahmat deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa sanoqli kunlar qoldi azizlar. Tez kunda albatta mana shu uyda Otabek akamiz hamda Ozodaxon opamizga topshiramiz. Ertangi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar. Xayr hammaga.
Andijon viloyat Marhamat tumanining tog' cho'qqisida joylashgan toza havo sihatgohida kurortologiya yo'nalishida quyidagi: yuqori nafas yo'llari xastaliklari, bronxit, bronxial astma, gipertoniya, insult va infarktdan keyingi holatlar, asab buzilishi, nevrozlar, oshqozon, o't va jigar kasalliklari, revmatizm, revmatoid, poliartrit, umurtqa churrasi, og'riqli sindromlari, bolalar miya falajligi, befarzandlik, bepushtlik, buyrak, sidik tutolmaslik va prostata bezi kasalliklari, kamqonlik, quvvatsizlik, 16 yoshgacha bo'lgan bo'yi pastlik kabi kasalliklarni davolaydi. Bemorlardan tashqari o'z sog'ligini mustahkamlovchi bo'lgan fuqarolar uchun ham ko'ngildagidek sharoitlar yaratilgan. Toza havo sihatgohiga marhamat qiling. Manfiy yo'llarga boy bo'lgan toza va quruq havo, go'zal manzara, shifobaxsh mineral suv hamda 10dan ortiq fizioterapevtik muolajalardan bahramand bo'ling. Shuningdek, ot bilan sayr qilish va ichki turizm xizmatlari mavjud. Toza havo sihatgohida 70 bosh tog' tuyalari mavjud bo'lib, maskanda tuya sutlardan foydalanib davolanish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Yo'llanmalarni viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmalaridan olishingiz mumkin. Меня зовут Насимова Сахиба. Мы с сыном специально приехали из Казахстана. Мы про этот санаторий слышали. Наши родственники здесь и лечились и нашли свое лечение, да? Из-за этого мы издалека, из города Астаны, специально приехали. У меня проблема с сыном, развитие этот, задержка речи у нас. Мы два дня уже лежимся, у нас результатов есть. Уже настроение как-то, когда мы приехали сюда первый раз, у нас вообще такое настроение было, уже отсюда таких настроение поднимается, такой прекрасная погода. В Узбекистане такое место есть, в котором можно лечиться, можно отдохнуть, можно на лошадях кататься. Вот. Мы с сыном сейчас тоже катались, прям очень здесь хорошо. Ну, мы в восторге, одним словом. Manzil Marhamat tumani, Tandirchi qishlog'i. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 691 46 39, 93 kodi bilan 780 50 97.